Bakımdan zorundan sonra bir yerler için like'larına basıp taşap koyarasılar. Xudo xolasa biraz zor etib beraman. Sizlar görüp kuzatib boraverasizlar. Mashinamiz 4 yillik mashina bo'ladi yurtdoshlar. Qoraqalpog'iston Respublikasi 4 yil tumani mashina, o'zlarimiz og'amizning mashina. Bir qo'l mashina ekan yurtdoshlar. 2003-yil texpasportlarini ko'rib turgan bo'lsanglar, bir qo'l salondan minib haydalgan. Zapasli kilitlar ham hamma narsasi bor yurtdoshlar. 2003 bo'ladi. 148 mingni yurib turibdi. 25 yildan beri hali yurtdoshlar motori ochilmagan, yesasa bo'lmagan liboy ustani akkalib tekshirtirib ko'rasizlar dedi. Kuzovi hammeri radno yurtdoshlar ovora bo'lmagan, boshqa bo'lmagan kuzovini ham, xodovoyini ham, korobkalarini hammerini javob beradiganimiz bemalol tekshirtirib ko'rib olaverasizlar dedi yurtdoshlar. Ko'rib turganlaringizni 4 dana paket balon, yumshoq balonlarimiz ham qo'yilgan. Mashinamiz benzinda haydalgan yurtdoshlar, Qarabeyda yerlar o'zi Aptolni 5000, 6000 da almashtirish kerak. 3000 ni Aptolni almashtirib Qarabeydimiz dedilar. 4 yil birinchi bo'lib kelgan injektor Nevo, aynan shu Nevo'miz bo'ladigan. Xudo xolasa ushbu videomizni Nevo so'rab bilganlari birma-bir tashab qo'yarasizlar. Tok yo'lunda yechirindi ish yo'q ekan yurtdoshlar, pechkalari hammeri ishlab turibdi. Aldilarında ledlari bor yurtdoshlar, peridoklari hammerlari ishlab turibdi yurtdoshlar. Hech qanday texnik muammosi bo'lmaydi. Mashina xudo xolasa to'g'ri haydab ketaverasizlar. Aytganimdek benzinda turibdi. Yana yukxonalarni ham ko'rib turgan bo'lsanglar, akkuratniy xo'p-xo'sray bo'lib turibdi. Ushbu videomizni shu Nevo so'rab bilganlarga tashab qo'yaverasizlar. Dapalarida chartaklar ham bor pilotslar yurtdoshlar. Xo'p, eng qiziqtirgan yeri bahosini kelsak yurtdoshlar kelishtirgan narxlarda sotiladi. Ekranlarda egasi nomerini qo'yib qo'yaman. Bemalol telefon etib savdolashib olaverasizlar. Sizlarga shunday yangilikni yetkazib borishda davom etamiz. Sog' salomat bo'lasizlar. Keyingi videolarda ko'rishguncha deymiz. Yetkazgan yoqlaringizga rozi bo'linglar.